Toza domdan bir xonali kvartira chiqarib berajak, yurtdoshlar. Пединститут yanida, lokatsiyasi ham zo'r. Bu yoqda yana Aktepa Lavash, qaranglar. Bu yoqda yana пединститут darvozasi shu yerda. Rayhon bozor, arxiv, автодорожный, xullas, место miz zo'r. Mana shu yerdan muammo yo'q. Shu yerdan kirsak ham bo'ladi, bu yoqdan ham kirsak bo'ladi, Mirza Gamburkandan. Bir yerda ko'rib chiqamiz esa, ikkinchi etajda, yurtdoshlar. Ketdik. Yaqinlar, joyimiz ham yetib keldik. Uchinchi etajga chiqdik. Podyezdlarimiz аккуратный, akimskiy мрамор bo'lgan. Har etajda uch kvartiradan. Uch kvartiramiz o'rtada ekan. Bir xonali katta keng kvartira, yurtdoshlar. Bu yerimiz endi koridor, Г-образный. Rakamlarimiz ham qo'yilgan, arkalari kafel bo'lgan, oyoqlarimiz ham narsa bor. Bu yoqda zal. Zalimizni размер i вообще katta, yurtdoshlar. Ikki xona açsam bo'lar edi bu yerdan. Aslida endi ikki xona açsa, глухой bo'lib qoladi bir xona. А так ko'p odam bo'lib yuriydi. Перегородка urib, ishida ishlatib. Hovli joyini xonasini. Bu yoqda yana televizionlarimiz, uch oynamiz bor. Dom markasidan qarang, aynan endi radiatorlarimiz bor. Aynalar akva. Подсветка lar ham qo'yilgan, lyustralar ham qo'yilgan. G'alimizni hali oqshom to'shabdilar. Toza to'shalgan, boshqalanmagan hali. Laminat eshiklarimiz MDF. Bu yerni ko'rdingizlar, yana bir ko'rsatib beraman. Shu eshikdan kirib keldik, двойной eshik, temir eshik. Bu yonimiz кухня, bu yonimiz санузел. Санузел imiz круглый kafel bo'lgan, akimskiy матовый kafel, unitazlarimiz toza, radiatorlarimiz bor, смеситель larimiz ham yaxshi qilib qo'yilgan. Так. Кухня. Кухня miz ham shunday ixchamli. Mebellarimiz bor. Gaz plita bera qo'yib beradilar ekan, xudo xohlasa. Двухконтурный котёл larimiz ham bor, yana ishlab turibdi. Stabilizatorlar ham bor, tok o'ynamaslik uchun. Komplekt qo'yilgan. Вытяжка lar ham chiqqan. Так, jalyuzlarimiz ham bor. Boynamiz ham dom markasidan qarang. Bellarimiz ham laminat bo'lgan, yurtdoshlar. Joyni ko'rdingizlar, kvadratni ekranda yozib qoldiramiz. Bahosina keladigan bo'lsak, 350 million so'm. Endi ustunda baribir birinchi qarab qaytib beradilar. 3 so'm qaytamizlar, 5 so'm qaytamizlar, ega bilan savdolashtiramiz, xudo xohlasa. Bemalol telefonlashinglar, 3-etaj, кирпичный дом, plastikani arkasi, pedagogika institut tarafda, pedagogika institut yon tarafda yana. Автодорожный bu yoqda, xullas, место zo'r. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.